assalomu alaykum aziz do'stlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Xo'p, mana ko'ryapsizlar, bu analitika rasmini tushungan odam bittada ko'rdi, kuniga 191 dollardan masalan topishyapti. Endi mana analitikada ko'rsangiz 100 dan tushmagan daromad. 100 dollardan tushmagan do'stlar. Endi biz niqob chiqishimizdan maqsad bir narsani to'g'ri tushunish kerak, bu maqtanish yoki boshqa narsa emas. Biz oldin ham aytganmiz, hozir ham aytamiz. Sizlar ham shu narsani qilsanglar bo'ladi do'stlar, to'g'risida. Biz nega olib chiqyapmiz, masalan, ayrimlar bor, o'zi zo'r soqqani bosyapti-da endi. Hamma demoqchi emasman. Ayrimlar o'zi shunaqa soqqani qiladi-da, keyin yozsa-da yutib bermayapti deb qo'yadi. Vijdonsizlik-da bu narsa. Nega odamlarni aldayapsizlar? Misol uchun-da. Men yana bu olib chiqayotgan narsam hamma bunaqa pul topyapti degani ham emas. Ayrimlar masalan aytishi mumkin, bitta kanalda olib chiqib maqtanyapti. Yo'q. Men aytmoqchi bo'lganim, ikkita taraf bor-da bu yoqda. Birinchisi, YouTube'dan o'zi zo'r pul topadiganlar bor, lekin masalan 100 pul beradimi siz yo bermaydi deb qo'yaldi, bo'ldi. Bu vijdonsizlik bu, birinchi narsa. Ikkinchi narsa, sizlar shu narsani qilsanglar bo'ladi do'stlar. Masalan-da bu nima qilish kerak? Qaysi kanal desanglar yo qaysi kanaligini aytmaymiz. Lekin biz bu haqda obzor qilganmiz ko'p. Lekin qaysi kanaligini ayta olmayman, chunki lichkasiga yozib to'ldirib yuboryapsizlar kanal egasini, chunki biz har safar olib chiqyapmiz, bilyapsizlar. Ko'tarilgan kanallarni obzor qilib chiqib beryapsiz, to'g'rimi? Masalan, shu kanal shunaqa soqada ko'tarilib ketdi. Bu kanal shunaqa bo'lib ketdi desak, lichkasi to'lib ketyapti, menga yozishyapti. Aka, lichkani bermang, kanalni bermang iloji bo'lsa, to'ldirib yuborishyapti, deyishyapti xullas. Shunga endi sizlarga yo'nalish beraman, do'stlar. Yo'nalish. Yo'nalish nima? Yo'nalish bitta zo'r ko'tarilgan chet el kanal topasiz. U qanaqa ko'tarilish kerak? Kunlik prosmotri o'rtacha shu 30 mingdan yuqori bo'lsin. 30 mingdan yuqori bo'lsin va kanal yaqinda ochilgan bo'lsin. Shunaqa kanal topinglarda nima tag yozsa, nima opsiyani yozsa, nima video qilsa shuni qilinglar do'stlar. To'g'risi, o'sha narsa qilsanglar ko'tarilasizlar. Bu o'zbek bo'lar qilyapti masalan shunaqa kanallar, to'g'risida biz o'z hamkorlarda nechta bo'ldi? 350 taga yaqinlashib qoldi ma'lumki. Shuni o'zbek bolalar qilyapti do'stlar. Qilsanglar bo'ladi. Xo'p, endi savol. Uni yozgan taglarini, opsiyasini qayerdan olamiz deydi. Biz hamkorlar guruhida o'rgatganmiz. Hamma yo'q bor. Qanday nomni kopiya qilsa bo'ladi, tagini kopiya qilsa bo'ladi, hamma yo'q o'rgatib qo'yganmiz. YouTube meni tik darsliklar bor, shunga qarab ko'proq olsa bo'ladi do'stlar. Qisqasi aytmoqchi bo'lgan narsam qilsa bo'ladi-da. Shu narsani bir harakatini qilib ko'ringlar. Keyin YouTube tur bermayapti desam, quloqlarga tepib ketganlarga mana shu audio bilan rasm tashlab yuborasizlar do'stlar, maylimi? Mayli, salomat bo'linglar.